qadirdonlar, ayni damda biz Qorasuv daryosidamiz. Mana qaranglar, bizda ham daryolar bor ekan. Endi sal kichkinaroq u Nuzatu bor. Yuqori Chirchiq tumani 80-ota qishloq fuqarolar yig'iniga yetib kelganmiz. Mana shu daryoni bo'yida bizda 145 gektarli joyimiz sotuvga qo'yilgan. Hozir buni sizlar bilan birgalikda ko'rib chiqamiz. Obzor qilishdan oldin sizlardan so'ramoqchiman. O'zi bizani auditoriyamiz edi. Shunaqa katta-katta noturar joylarni xarid qilaman, olaman degan akalarimiz bormi, yo'qmi? Iloji bo'lsa izohlarda bor yoki yo'q yozib qoldiringlar. Obzorni bo'lsa boshlaymiz, ketdik. Mana shu joyimiz akalar, suvni bo'yida oldidagi joyini qaranglar, kattaligini olgan odam bundan ham bemalol foydalanadi. Ikki qavatli binosi bor, umumiy hisobda 8 ta xonasi bor ekan, oshxona, hammom, tualetlar, ofislar qilib qo'yishgan xo'jayinlar. Endi u yoq tarafda tugashi burchaydi bo'yapti va katta darvoza, qorovul xonalar va bu joyimizning ichkarisida 5 ta katta angarni bokslari joylashgan. Yangi O'zbekistondan 12 km uzoqlikda mana shu lokatsiya joylashgan bo'ldi. Eslatib o'taman, 145 sotuvli yer maydoni 1 450 000 so'rashyapti. Naqd kelib olaman degan akalar bo'lsa, tepasida kelib savdolashsangiz, kelishiladigan joylari bo'ladi. Bilasizlar, to'g'ridan to'g'ri joy egalarining nomerini video ostida qoldiramiz. Qiziqqan akalar murojaat qilib o'rasizlar. Shunaqa katta-katta joy oladigan akalarga videoni sekin jo'natib qo'yinglar.